Bu yıl afsuski juda katta o'zgarish. Pandemiyani deb. Ko'pchilik mana menga savol berishadi. Siz Amerika fuqarosimisiz, fuqarosmasmisiz? Men sizlarga mana bugun shu savollarga javob beraman. Bu ma'lumot oshkora qilinmaydi. Nima uchun? Odamlar to'planib bir-biriga koronavirusni yuqtirmaslik maqsadida. Har yili 50 mingta green card beriladi. Ulardan 5 mingtasi O'zbekiston fuqarolari uchun. 5 ta davlatda yashaganman. Va bunaqasini hali hech qachon ko'rmaganman. Ishim yo'qotganligim uchun har hafta haligacha menga 700 dollardan pul to'lanadi. Kelinglar Amerikaga yashanglar zo'r deb ayta olmayman. Nima uchun? George Floydni o'ldirgan politsiya xodimlariga o'xshagan politsiya xodimlari har qanday davlatda yetarli. Nima O'zbekistonda yo'q deb o'ylaysizlarmi? Amerika Qo'shma Shtatlari bu xudoni nazari tushgan eng qudratli davlatlardan biri va uni qudratiga bemalol qadimgi Yunoniston hamda Rim havas qilsa arziydigan davlat. Andrew Jackson, Amerika Qo'shma Shtatlarining 7-chi prezidenti. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, Mr. Otabek TV kanaliga hamda Nyu-Yorkka xush kelibsizlar. Bugun 4-iyul, Amerikaning mustaqillik kuni. Xo'sh, bu mustaqillikka Amerika qanday qilib erishgan? Ushbu mustaqillikning otalari kim va nima uchun ularning ikkita otasi bir kunda vafot etgan? Qolaversa, nima uchun aynan shu kuni har yili butun Amerikada 150 millionta hot-dog yeyiladi? Nima uchun Amerika mustaqil bo'lgan paytda uning aholisi 2,5 millionda, a hozir esa 300 milliondan ortiq? Qolaversa, pandemiyani deb nima uchun hozirda biz fireverklarni ko'rmayapmiz va umuman fireverklar bo'yicha qaysi shtat rekord deb hisoblanadi? Aynan rekordsmen deb hisoblanadi. Va eng oxirgi masala, mana shu videoni agarda oxirigacha tomosha qilsangiz, demak, pandemiya natijasida, ya'ni koronavirus bo'lganligi uchun men va menga o'xshaganlar ishini yo'qotganligi uchun biz hali Amerika fuqarosi emasmiz. Lekin bizga qanaqa yordam berildi? Ularning hammasini bilmoqchimisiz? Demak, ushbu videoni oxirigacha tomosha qilishni boshlaymiz. Qadrli do'stlar, bundan oldin aytib o'tganimdek, bugun 4-iyul, roppa-rosa 244 yil oldin mana shu davlat o'z mustaqilligiga erishgan edi. Kimdan mustaqil bo'lgan? Buyuk Britaniyadan. O'sha paytda 1776 yilda 5 kishi, ularni tashkilotining nomi 5 kishidan iborat bo'lgan komitet, ularni raisi desa bo'ladi, bu Thomas Jefferson. Va ularni tarkibi, mana shu komitani tarkibida demak Benjamin Franklin ham bo'lgan, bu odam juda yaxshi taniflar. Benjamin Franklin 100 dollarlik kupyurada shunaqa rasm turibdi. U odam hech qachon Amerikaning prezidenti bo'lmagan, u diplomat bo'lgan, u ixtirochi bo'lgan. Qolaversa, chaqmoqlarga qarshi kurash maxsus vositasini aynan o'sha odam ixtiro qilgan. Va qolaversa, John Adams ham ushbu guruhda bo'lgan. John Adams va Thomas Jefferson ikkalasi ham Amerika Qo'shma Shtatlarining prezidenti bo'lgan va ikkalasi afsuski bir kunda vafot etishgan. Demak, eng birinchi prezident George Washington bo'lgan. George Washington birinchi muddat, ya'ni 4 yil davomida prezident bo'lgan. Ikkinchi muddat, ya'ni 4 yil davomida prezident bo'lgan va 3-chi muddat bo'lgan paytda u juda yosh bo'lgan va uni xalq sevgan, axir mustaqillikka erishgan davlat, qolaversa eng birinchi, demak, mustaqil davlatning eng birinchi prezidenti hurmati cheksiz edi va undan rost iltimos qilishgan. Ham oddiy xalq, ham kongressmenlar iltimos 3-chi muddatga ham qoling deganda, demak, George Washington yo'q deydi. Nima uchun? Chunki ularning sitatasi shunday bo'lgan. Biz Buyuk Britaniyadagi qiroldan nima uchun qutilganmiz? Chunki biz xohlaymizki, bu yerda haqiqiy demokratiya bo'lib, har 4 yili, maksimum 8 yilda bir marta boshqa odam davlatni boshqarishi kerak. Shundagina yutuqlarga erishsa bo'ladi. Har tomonlama, ham iqtisodiy, ham siyosiy, ham madaniy. Undan iltimos qilishgan bo'pti, hech bo'lmasa bir marotaba 3-chi muddatga qoling. Biz axir sizni yaxshi ko'ramiz. Biz sizni saylaymiz deganda, demak, George Washington aytgani yo'q. Agar mani 3-chi muddatga saylaydigan bo'lsanglar, keyin mendan keyin bo'ladigan prezidentlar o'ziga mana shu holatni misol tariqasida keltirib olishadi. Ular ham 3-chi muddatga, keyinchalik 4-chi muddatlarga ham qolishi mumkin. Va shuning uchun ham George Washington faqat 2-ta muddat davomida prezident bo'lgan va shu kungacha mana hozirgi prezidentimiz 45-chi prezident hisoblanadi. Donald Trump, demak, u ham agarda noyabr oyida g'olib bo'lsa, demak, u
maksimum ikkita srokka prezident bo'lishi mumkin xolos. Amerika Qo'shma Shtatlarining tarixida faqatgina bir marotaba bitta prezident Roosevelt, demak, ikki muddatdan ortiq prezident bo'lib saylangan, chunki u paytda 2-chi jahon urushi boshlangan edi. Xo'sh, har yili Amerikaning mustaqillik kuni tantanali ravishda, demak, nishonlanadi. To'g'ri, Washingtondan boshlab har bir shtatlarda Alyaska, Gavayigacha va demak, tepaga salyutlar, qolaversa fireverklarni odamlar otishadi va bemalol o'sharani ko'rish mumkin. Ushlar bo'yicha har bir shtat bo'yicha rekordsmen bu Nyu-York hisoblanadi, chunki Nyu-Yorkda har yili 50 ming fireverklar, demak, osmonga qarab shundoqqina otiladi va ularni bemalol tomosha qilish mumkin. Bu yil, afsuski, juda katta o'zgarish. Pandemiyani deb hukumat qaror qabul qildiki, har bir shtatni, har bir shaharda qachon fireverk bo'lishi noma'lum. Hech kimga aytilmaydi, hech qaysi veb-saytlarda bu ma'lumot oshkora qilinmaydi. Nima uchun? Odamlar to'planib, bir-biriga koronavirusni yuqtirmaslik maqsadida. Hattoki shu yerda, Nyu-Yorkda, Nyu-York bilasizlar, 5 ta shahardan iborat. Qaysi? Manhattan, demak, Staten Island, Brooklyn, keyin Queens va Bronx. Har birida alohida, demak, mana shu fireverklarni tomosha qilish mumkin edi. Hammasi sir saqlanmoqda, shuning uchun qachon firverk bo'lishi noma'lum. Shunaqa gaplar. Demak, Amerika mustaqil bo'lganida, uni 1776-yilda uning aholisi 2,5 million odam edi. Va keyinchalik, demak, mana bugunga kelib 320 milliondan oshdi aholi. Nima uchun? Chunki butun dunyo aynan Amerikada o'qigisi, yashagisi keladi, shu yerga kelishadi. Har xil yo'llar bilan kelishadi. Kimdir qonuniy yo'l bilan keladi, masalan, green card orqali. Har yili green kartada millionlab odamlar ishtirok etadi. 400 mingta odam ichidan bitta odam green kartni yutadi. Va umumiy agarda sonni oladigan bo'lsa, butun dunyoda har yili 50 mingta green card beriladi. Ulardan 5 mingtasi O'zbekiston fuqarolari uchun. Eng ko'pi nimagadir Markaziy Osiyoda, yo'q, Markaziy Osiyoda emas, SNG davlatlari, MDH davlatlarining ichida eng ko'p aynan bizga green card beriladi. Bu narsa endi men o'qigan paytimda prezident Jorj Bush bo'lgan paytda bizning xalqimiz juda ham yaxshi ko'rgan ekan. Shuning uchun bizga ko'proq, demak, green kartalar bo'yicha kvota berilgan edi. Ko'plab bizdan fuqarolar aynan green kartalarga har yili hujjat topshirishadi. O'tgan yilning o'zida, adashmasam, 2 milliondan ortiq xodimlar O'zbekiston fuqarolari green kartaga topshirishdi, chunki ular bilishadi Amerikaning hamma yaxshi va yomon tomonlarini. Men o'ylaymanki, yomon tomonlarini bilishadi va ular yetarlicha. Agar xohlasangiz, ular to'g'risida ham alohida video qilishim mumkin. Ushbu video tagida kommentariy sifatida shu savolimga javobni qoldirasizlar degan umiddaman. Nima uchun Amerikani nafaqatgina fuqarolari, balki shu yerda noqonuniy tarzda yashagan odamlar ham, qolaversa green kartali odamlar ham yaxshi ko'rishadi. Birinchisi, Amerikani shu yaratgan odamlardan biri o'sha 5 ta odam, bundan oldin aytib o'tganimdek, ham Benjamin Franklin, ham Thomas Jefferson, ularning asosiy maqsadi bu davlat erkin, ozod davlat bo'lishi. Haligacha mana shunday davlat bu. Xohlaysizlarmi, xohlamaysizlarmi? Chunki men bunaqa holatni ko'rmaganman. Qaysi davlatda jurnalistlar bemalol prezident bilan, Donald Trump bilan, qolaversa boshqa kattakonlar bilan bemalol, demak, primo efirda ular bilan qulay bo'lmagan savollarni berib, ularning jahllarini chiqazib, aynan eng kerakli savollarni qo'rqmasdan beradigan davlatda bilmadim. Men faqat shu Amerikada ko'rganman, xolos. Men ko'plab davlatlarda yashaganman. 50 dan ortiq davlatlarda men, agarda turist sifatida bo'lgan bo'lsam, 5 ta davlatda yashaganman va bunaqasini hali hech qachon ko'rmaganman. Keyingi masala, tadbirkorlik bo'yicha aynan Amerika juda katta imkoniyatlar beradi. Juda katta. Va uchinchisi. Dedi-yu, yaxshi do'st yomon kunda bilinadi. Manimcha davlatda ham xuddi shunday bo'lsa kerak, chunki aynan pandemiya bo'lgan paytda ko'pchilik mana menga savol berishadi. Siz Amerika fuqarosimisiz, fuqaros emasmisiz? Men sizlarga mana bugun shu savollarga javob beraman. Men mana shu kunga kelib Amerika fuqarosi emasman. Lekin pandemiya paytida menga qanaqa yordam berildi? Birinchisi, ishimni yo'qotganligim uchun har hafta haligacha menga 700 dollardan pul to'lanadi. Ikkinchisi, menga 1200 dollar berildi, chunki demak, men soliq to'lovchiman. Men ham soliq to'layman. Va uchinchidan, bepul oziq-ovqatlar. O'sha bepul oziq-ovqatlar bo'yicha sizlarga alohida video qilgandim. Buni ham menimcha tomosha qilgansizlar, agar tomosha qilmagan bo'lsangiz, ko'rishingiz mumkin. Nimalar berilishi bu yerda bepul oziq-ovqatlardan. Birinchidan men hayron qoldim, keyin xursand bo'ldim. Keyin amerikalik do'stlarimdan so'rasam,
bu qanday yaxshi, mana ishsizlik haqqi, mana haftasiga $700, mana $1200 bir martalik kompensatsiya to'landi, qolaversa mana shu bepul oziq-ovqatlar zo'r, desam, amerikalik do'stlarim aytadiki, bu albatta zo'r, lekin bu to'g'ri. Biz axir hayotimiz davomida soliqlar to'laymiz-ku. Demak, biz soliqlar to'lagan bo'lsak, bunaqa holat, pandemiyadagi holat 100 yilda bir marotaba keladigan holat. O'sha paytda davlat bizni qo'llab-quvvatlamasa, demak biz nima uchun soliq to'laymiz? Nima uchun biz qonuniy yashashga harakat qilamiz? Ularda shuna bu deydi, umuman bu zo'r albatta, lekin bu tabiiy hol degan paytda ha, bu yaxshi. Rahmat deb qo'ydim, lekin o'zimni fikrim bildirmadim. Kelinglar Amerikaga yashanglar zo'r deb ayta olmayman. Nima uchun? Chunki hamma odam o'zi uchun o'zi hal qiladi. Men haligacha bilmayman, oxirgacha bu yerda yashayman yoki yo'q. Buni faqat Xudo biladi. Lekin men xursandmanki, aynan hozirgi paytda qiyinchilik bo'lgan paytda, o'z ishimni yo'qotgan paytimda menga davlat o'z yordam qo'lini cho'zdi. Menimcha bu yomon emas. Shuning uchun men Amerika hukumatiga rahmat deyman. Demak, Amerikada patriotizm nuqtai nazaridan, o'sha patriotizm, hali patriot, ona vatanni sevish degan gaplarga masalan ehtiyotkorlik bilan qarayman. Amerikada bu narsa juda bir katta e'tiborga ega. Birinchidan bu yerda demak, boshliqlarni va davlat rahbarlarini sevishmaydi. Bu yerda davlatni sevishadi. Chunki rahbar bilan davlat ikkalasining o'rtasida katta farqi bor. Chunki davlatni boshqaradigan odam u ham sizga va menga o'xshagan oddiy odam. Ular payg'ambar emas. Ular yaratgan egam emas. Ular oddiy odamlar. Lekin davlatni hurmat qilish. Davlatni sevish. Uni tarixini yaxshi yomon bo'lgan bo'lsa tarixi boshqa gap. Baribir sevish va hurmat qilish mana shu narsa patriotizm deb hisoblanadi Amerika Qo'shma Shtatlarida. Aynan Amerikani mustaqilligi to'g'risida biz gaplashdik. Yana bir bor aytib o'taman, bugun Amerikani mustaqilligiga 244 yil bo'ldi. Tarix nuqtai nazaridan bu unchalik ko'p emas, lekin biz xohlaymizmi, xohlamaymizmi? Ko'plab ko'rsatkichlar bo'yicha aynan Amerika butun dunyoning markazi deb hisoblanadi. Birinchidan, shaxsan o'zim uchun bu kino nuqtai nazaridan. Kinematograf eng zo'ri qayerda? Gollivudda. Gollivud qayer? Los-Anjeles shahrini tumanlaridan biri. Los-Anjeles qayerda joylashgan? Kaliforniya shtatida. Kaliforniya qayerda joylashgan? Amerika Qo'shma Shtatlarida. Ilmiy texnikaviy progress. Xuddi o'sha Kaliforniya shtatida maxsus silikonovi dalinalarni juda ham yaxshi bilamiz. Bu yerda hamma hozirgi nanotexnologiyalar bo'yicha bo'lgan mahsulotlar aynan o'sha yerda chiqadi. Qolaversa, madaniyat bo'yicha aynan teatrlarni poytaxti hozirgi kunda bu mana shu biz turgan Nyu-York. Bu yerda Broadway degan ko'cha bor, o'sha yerda 40 ta teatr bor. Dunyoning eng zo'r teatrlari deb hisoblanadi. Nima uchun? Chunki bundan oldin aytib o'tganimdek, o'z vaqtida erkinlik berilgan, o'z vaqtida tadbirkorlikka, demak, ruxsat berilgan, tadbirkorlikni rivojlantirishgan. Qolaversa, har bir insonga bu yerda shunday qarashadiki, ayniqsa tepadan o'sha bizni boshqarayotganlar, o'zim agarda shu ahvolga tushib qolsamchi, meni bolalarim ham oddiy xalq qatorida yashab qolishsa-chi, ular albatta yaxshi sharoitda yashash kerak degan fikrlar bilan ular yashashadi va natijada mana ko'rib turibsizlar, har tomonlama Amerika Qo'shma Shtatlari bu demak ko'rsatkich deb hisoblanadi. Bu yerda minuslar noto'g'ri narsalar ham yetarlicha. Mana George Floyd masalasini ko'rdik. Mana afroamerikalikni o'ldirib ketganda politsiya xodimi ko'rdik. Mana protestlarni ko'rdinglar. O'sha protestlardan foydalangan holda vandallar, anarxistlar nimalar qilishadi bu yerda? Vandallar, anarxistlar har qanday davlatda bor. George Floydni o'ldirgan politsiya xodimlariga o'xshagan politsiya xodimlari, militsiya xodimlari, ichki ishlar idoralari xodimlari, huquqni muhofaza qilish organlari xodimlari har qanday davlatda yetarlicha. Nima O'zbekistonda yo'q deb o'ylaysizlarmi? Yetarlicha. Faqat farqimiz shunday iboratki, Amerikada bu narsani ochiq-oydin ko'rsatishadi. Ba'zi bir davlatlarda bu narsani umuman ko'rsatishmaydi. Shuning uchun men shunday deb o'ylayman. Eng asosiysi odam kimgadir qarab xulosa qilmaslik kerak. Biror narsaga qarab xulosa qilmaslik kerak. Odam avvalambor tarix yaxshi bilish kerak. O'zini ona vatanining tarixini, dunyo tarixini, hozirgi bo'layotgan yangiliklarni to'g'ri analiz qilishi bilish kerak. O'zini ustida hamisha ishlash kerak. Nafaqat ona tilini, albatta ona tilini birinchi bo'lib bilish kerak. Xuddi Germaniya filosofi Goethe aytgandek, odam
qachon demak birorta chet tilini yaxshi o'rganishi mumkin? Qachonki o'z ona tilini mukammal bilsa. Albatta, ona tilini va chet tillarini hozirgi kunda ayniqsa ingliz tilini masalan o'rgangan holda, demak o'zini ishlab o'qib, nafaqatgina o'z ona yurtida, balki dunyo tanigan universitetlarda ham o'qib, yaxshi mutaxassis bo'lib, mustaqil inson bo'lib demak shakllanishi. Mana shunday faktorlarni men o'z kitobimda ham yozyapman. Eslatib o'taman, o'zimni motivatsiya kitobimni yozyapman. Demak, men tanigan shu kungacha 100 ta dunyoni eng o'zining kasbi bo'yicha tirik afsonaga aylangan insonlarini, demak, avtobiografiyasi orqali va ulardan ular bilan ko'rishgan paytimda ulardan nimalarni o'rganganlarimni aynan mana shu kitobda men yozyapman. Kitobda 14 ta bob bo'ladi va har bir bob o'sha insonlarni kasbi bo'yicha, ya'ni agarda bitta bob bu birinchi bob bu aktyorlar bo'yicha bo'lsa, ikkinchisi qo'shiqchilar, uchinchisi kompozitorlar, to'rtinchisi bu agarda oshpazlar, beshinchisi bu demak rejissyorlar bo'lsa, demak har bir bobni o'zini demak o'sha kasblar bo'yicha nomi bor va har bir o'sha bobda ism familiyalar kimlar bilan shaxsan o'z vaqtida tanish bo'lganman, ba'zi bir odamlardan intervyu olganman, ba'zi birlar bilan shunda ko'rishganman, ular bilan gaplashgan paytda ulardan nimalarni o'rganganimni aynan shu kitob orqali bilib olishingiz mumkin. Ozgincha sirni ochib qo'yman, ushbu kitobda masalan aktyorlar deganda bu Harry Potter rolini ijro etgan Daniel Radcliffe, qolaversa Igra Prestolov serialida eng bosh qahramon Kit Harington bilan ko'rishgan paytimda, yoki deylik O'zbekiston aktyorlaridan Yodgor Sa'diyevni qo'shdim va har bir bobda aytganchalik bittadan yoki ikkitadan, ba'zida uchtadan O'zbekiston vakillari ham bor. Qaysi O'zbekiston vakillari? O'zbekistonni dunyo miqyosiga olib chiqishga harakat qilganlar. Mana shunda masalan oshpazlarning ichida agarda Nusret bo'lsa, bilasizlar Nusret bu Turkiyaning eng mashhur oshpazlaridan biri, ikkinchisi bu dunyoning eng mashhur oshpazi hozirgi kunga qadar bu Gordon Ramsay, o'shalar bilan ko'rishganlarimi va qolaversa Bahriddin Chustiy ham mana shu kitobda bor. Bilasizlar, o'zbekistonlik oshpaz dunyodagi eng katta oshni pishirgan va rekord Guinness kitobiga kiritgan. Mana shu, chunki kitobim haqida juda ko'plab savollar bo'ladi, mana shu savollarga ham bugun javob berishga harakat qildim. Keyinchalik boshqa videolarda ham agarda xohlasanglar kitobim to'g'risida yana sizlarga ozgincha ma'lumotlar berib turaman. Iltimos, mana shu savolimga ushbu videoning tagida ha yoki yo'q javobini qoldiringlar. Mana shunaqa gaplar. Qadrli do'stlar, ushbu video sizlarga yoqqan bo'lsa, iltimos bitta like sizlardan o'rgilib ketsin. Faqat iltimos dislike bilan adashtirmagan holda. Eslatib o'taman, biz yangi kanallar ochdik. Birinchisi bu Mr. Atabek Times. U yerda biz ijodimni ilk namunalarini va premyeralarini qo'yaman. Qolaversa ikkinchi kanal bu Mr. Atabek Interview. U yerda eng eksklyuziv suhbatlarni tomosha qilishingiz mumkin. Bu kanal esa Mr. Atabek TV. U kanallarga qolaversa, bu kanalga ham agar obuna bo'lmoqchi bo'lsangiz, demak ushbu videoning tagida qizil tugmacha bor. O'zbek tilida obuna bo'lish, rus tilida podpisatsiya, ingliz tilida subscribe deb yozilgan. O'shani shunaqa bosib qo'ysanglar, oldida qo'ng'iroqcha ham bor. Uni ham bosib qo'ysanglar, demak har safar biz yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga xush xabar keladi. Mr. Otabek TV kanalida yangi video qo'yildi. Nima ham dirdim? Mr. Otabek TV kanalida hamda Amerika Qo'shma Shtatlarining mustaqillik kunida Nyu-Yorkda ko'rishganda, ko'rishguncha.